Assalomu alaykum, Registon TV muxlislari. Bugun sizlarga kari sosida pishadigan to'g'li taom tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Masalliqlarni ekranda ko'rib turibsizlar. Birinchi bo'lib qo'ziq qorinlarini yuvib, tozalab, pare-pare qilib to'g'rab olishimiz kerak bo'ladi. Tovamizni yoqib qizdirib olamiz va to'g'ralgan qo'ziq qorinlarni tovaga solib, suv chiqib pishguncha kutishimiz kerak bo'ladi. Yo solinmaydi. Ungacha tovuğumuzni to'g'rab olamiz. Kattaroq-kattaroq qilib, to'g'richa qilib to'g'rab olishimiz kerak. Orada qo'ziq qorinni aralashtirib turiladi. Ikkinchi qozonchamizga yog' solib olamiz. Yog' solgandan keyin makaron olib, makaronimizni solib, ozgina yog'da qovurib olishimiz kerak. Chetlari qizarguncha qovuriladi. Qovurib bo'lgandan keyin 400 ml qaynagan suv olib, qozonchamizga solamiz va tezni pasaytirib dimlab qo'yamiz. Bu arada qo'ziq qorinimiz tayyor bo'lgan bo'ladi. Qo'ziq qoringa ozgina yog' qo'shamiz. Yog' qo'shib bo'lganimizdan keyin tovuqni ham qo'shib, yaxshilab qovuramiz. Tuz qo'shamiz. Yaxshilab qovurib bo'lgandan keyin tekini pasaytirib, qopqog'ini yopib dimlab qo'yamiz. Bu arada makaronimiz pishdi. Makaronimizni qopqog'ini ochib, aralashtirib, yana qopqog'ini yopib chetga o'tkazib qo'yamiz. Yonida tortish uchun salat tayyorlaymiz. Salat yaproqlarini to'g'rab olamiz, ingichka qilib. Ko'k piyoz to'g'raymiz. Sabzini qirg'ichdan chiqarib olamiz. Hammasini bitta idishga solib, ustidan limon suvi qo'yamiz. Ozgina tuz solamiz. Yog' solib olamiz. Zaytun yog'i ishlatsangiz ham bo'ladi, salat yog'i ishlatsangiz ham bo'ladi. Tovug'imiz tayyor bo'ldi. Endi tovuqqa kerakli ziravorlarni solamiz. Murch, kari ziravori va qaymoq solinadi. Solib yaxshilab aralashtirib tashlaymiz. Yana qopqog'ini yopib qo'yamiz. Alohida ukrop to'g'rab olamiz. Pishloq qirg'ichdan chiqarib olishimiz kerak. Kalasini to'g'li taomimizga qo'shib aralashtirib olishimiz kerak.
Aralashtirib bo'lganimizdan keyin teyni o'chiramiz. Salatimizni ham aralashtiramiz. Tarelkamizga salat, yoniga tovuq, yoniga makaron qo'yib tortishimiz mumkin. O'ylaymanki, bu videomiz ham sizlarga foydali bo'ldi deb, keyingi videolarimizda ko'rishguncha Allohga omonat bo'linglar.